Agar sizni korxonangizda marketing bo'limi bo'lmasa, qator muammolarga duch kelasiz. Qanaqa muammolar bo'lishi mumkin? Kimda hozir marketing bo'limi yo'q, korxonasida marketolog yo'q, eng asosiy marketolog o'zi. Demak, bu nimaga olib keladi? Keling, bitta-ikkitalarni aytib o'taman. Sizning tovaringiz zo'r, yaxshi, sifatli, faqat muammo shundaki, uni hech kim bilmaydi. O'zingiz bilasiz. Oldingi kimlar xarid qilgan o'shalar biladi. Boshqalar bilmaydi. Bu muammoga duch kelasiz, agarki marketing bo'limingiz bilmasa. Yana bir muammo. Sizning tovaringiz zo'r, xizmatingiz zo'r, narxingiz istesizni qimmatroq. Sizdan raqobatchilaringiz bor. Xuddi shunga o'xshagan bir nimadir qilganda narxini arzon qilganda sifatsiz qilgan. Mijozlar farqiga bora olmaydi. Sizniki sifatli, uniki sifatsiz ekanligini farqiga bora olmaydi. Sababi marketingingiz yordamida siz boshqalardan farqli ekanligingizni ko'rsata olmagansiz. Kim tushunyapti nima qilib gapirdim? Marketingingiz ishlamagani sababidan yana bir muammo. Sizning tovaringiz zo'r, xizmatingiz zo'r, narxingiz zo'r, hamma narsa zo'r. Faqat tovaringiz sizni tanish bilish orqali sotiladi. Agar bir klientlar bazangizga qarasangiz, klient kelgan klientni faqat tanish bilish orqali sotilyapti. Tanish bilish nima degan desangiz, agar tanish bilish degani, masalan siz mebelchisiz. Mebel kimgadir qilib berdingiz, kuxonni mebel. Uni qo'shnisi keldi, ko'rdi, mebel haqiqatdan ham zo'r, narxi yaxshi, aytdiki, buni mebelni qayerdan qildingiz deydi. Nomeringizni beradi. Shunday qilib qarindoshlar, do'stlar, kimdir oldin olgan, u kimgadir tavsiya qilgan, shu usullar orqali mijozlar keladi. Kimda shunaqa keladi, qo'l ko'taramiz. Kimda begonalar, umuman tanimaydiganlar kelmaydi, qo'l ko'taramiz. Yoki vobshe kam keladi. Begona tanimaydigan vobshe kam keladi, qo'l ko'taramiz. Demak, bu marketing tizimingizni yaxshi ishlamayotganini bildiradi. Chunki marketingning vazifasi dedik, yangi mijozlarni jalb qilish bilan shug'ullanish kerak.